Muhammad al-Buxoriy miladiy 810-yil 21-iyulda Buxoroda tavallud topgan. Shu sababli Buxoriy deyiladi. Uning otasi Mug'ira ibn Bardasbeh Buxoro hokimi Yaman al-Kufi orqali islomni qabul qilgan va shu sababli unga Kufi nisbati berilgan. Buxoriy yoshligidayoq otasi vafot etib, akasi Ahmad bilan yetim qolib, onasi tarbiyasida o'sadi. Bolaligida Qur'onni to'liq yod olgan va arab tilini o'rgangan. Otasidan qolgan boylik uning hech kimga muhtoj bo'lmasdan ilm o'rganishiga yordam bergan. 11 yoshida hadis ilmini o'rganishni boshlagan. 16 yoshida onasi va akasi Ahmad bilan hajga boradi. Onasi va akasi Buxoroga qaytishadi. U ilm o'rganish maqsadida Makkada qoladi. 18 yoshida sahoba va tobeinlarning fatvolaridan iborat Qazoyo as-sahoba va tobein va sahoba va tobeinlar hayotidan iborat va ular rivoyat qilgan hadislar haqida so'z yuritilgan At-Tarix al-Kabir nomli asarlarini yozadi. Shu maqsadda 6 yil Hijozda yashab, hadis ilmidan o'z bilimini yanada oshirish maqsadida o'sha paytda ilm fanning yirik markazlaridan hisoblangan Damashq, Qohira, Basra, Kufa, Bag'dod, Nishapur, Belx, Balx, Marf, Asqalon, Xums, Rey kabi shaharlarga safar qilgan. Imom Buxoriy nafaqat hadis o'rganib, naql qilgan, balki she'riyatga ham qiziqqan. Safdoshlari Imom Buxoriy haqida hurmat bilan gapirganlar. Uni hurmat bilan zikr qilganlar orasida ustozlari Ishoq ibn Rahuya, shogirdlaridan Imom Muslim va muhaddislardan Abdulloh ibn Muhammad bin Ishoq bor. Shunga qaramay, Imom Buxoriyga hasad qilganlar fitna qilishdan chekinmaganlar. Ular Buxoriyni Qur'on maxluqdir degan fikri himoya qilmoqda deb tarqatishadi. Bu mishmishlardan bezovta bo'lgan Buxoriy o'z shahri Buxoroga qaytib, shu yerda dars bera boshlaydi. Aytishlariga ko'ra, 70 mingdan ortiq talabalarga ta'lim bergan. Buxoro amiri Xolid ibn Ahmad farzandlariga Al-Jami as-Sahih, At-Tarix al-Kabirni ta'lim berishni so'rab, Buxoriyni saroyiga taklif qiladi. Lekin Buxoriy bu taklifni qabul qilmaydi. Ilm majlislarining hamma uchun ochiq ekanligini, istalgan odam kelib undan foyda olishi mumkinligini, ilmni amirning qasri devorlari orasiga qamay olmasligini aytadi. Bu voqeadan so'ng uning Buxoro amiri bilan aloqasi buziladi va amir Xolid bin Ahmad unga shaharni tark etishni buyuradi. Imom Buxoriy Buxoroni tark etgach, Samarqandga qarab yo'l oladi va bir muncha muddat Xartang qishlog'ida o'z shogirdlari va qarindosh urug'larinikida yashaydi. Samarqandliklar Buxoriyning ilmidan foydalanish maqsadida hay'at yuborib, Samarqandga kelishini iltimos qilishadi. Buxoriy Samarqandga borishga hozirlik ko'ra boshlaydi. Biroq bu orada xastalanib, milodiy 869-yil 31-avgust, hijriy 256-yil Ramazonning hayiti kechasida vafot etadi. Hayit bayrami kuni tushdan keyin janoza namozi o'qilib, Xartangda dafn qilinadi. Imom Buxoriy ozg'in jussali, baland bo'yli edi. Keksalik chog'ida juda muloyim ko'rinishga ega bo'lgan edi. U zehn o'tkirligi va kuchli yod olish qobiliyatiga ega edi. U ilm majlisida juda ehtiyotkor edi. Sababsiz gapirmasdi. Kechalari uyg'onib, chirog'ini yoqib hadis o'qir yoki kitob yozar edi. Hadis ilmiga xizmat, bu yo'l bilan Allohning roziligi, Hazrat Muhammad sallallohu alayhi va sallam shafoatiga erishishdan boshqa maqsadi yo'q edi. Boshqalar haqida juda muloyim gapirar edi. U zot, men hech kimni g'iybat qilmagan holatda Alloh taoloning huzuriga chiqishni xohlayman, der edilar. U rijol, sahih raviylik bilimi boshqalardan ko'ra yuqoriroq bo'lishiga qaramay, jarh xabar, illatli hadislar raviylari haqida salbiy fikr bildirmas edi. Yolg'onchi ekanligi ma'lum bo'lgan kishining aytgan gapi uchun ham bu borada ixtilof bor. Sakatu anhu
ulamolar u borada sukut qiladilar deb aytardilar. Uning biror inson haqidagi eng og'ir so'zi munkarul hadis. Hadisi olinmaydi atamasi edi. Imom Buxoriyning o'z izohiga ko'ra, u hadis ilmini o'rgangan ustozlar soni mingdan ortiqdir. Hadis rivoyat qilgan shayxlariga oid sanatlarini ham bilishini, zaif rivoyatlarga e'tibor bermaganini aytgan. Uning shogirdlari orasida eng mashhurlari Abu Iso at-Termiziy, Muhammad ibn Nasr al-Marvazi, ibn Abu Dovud, Imom Muslim al-Hajjoj va Abdurrahmon an-Nasoiy. Hadislarni to'plash tobiinlar davrida boshlangan. Imom Malik Hazrat Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadislarini sahobalar va tobiinlarning rivoyatlari asosida muvvota deb tasniflagan. Imom Malikdan keyin hadislarni to'plash ishlari olib borildi. Buxoriyning Jami'us Sahihni yozishi ikki sababga asoslanadi. Bulardan birinchisi, ustozi undan shunday qilishini so'raydi. Ikkinchisi esa tushlarida ko'radi. Imom Buxoriy Sahih deb nom olgan va o'ziga xos sahih hadislarni o'z ichiga olgan kitobida ko'plab diniy hukmlarning manbasini keltirib, islom olamiga katta xizmat qilgan. Imom Buxoriy o'zidan oldin yashagan mazhab imomlarining asoslari sog'lom bo'lganligini, ularning hech biri shaxsiy fikriga ko'ra fatvo bermaganligini isbotlab bergan. Undan keyin kelgan muhaddislar hadis ilmining chegaralarini ozmi ko'pmi belgilab olganlar. Olimlar Buxoriy asarlariga katta ahamiyat berganlar. Ayniqsa hadisning sahihligi masalasida u zotning o'z asarida qabul qilgan shartlari aniqroq degan xulosaga kelishgan. U hadis ilmida asosiy va boshlang'ich nuqta sifatida qaralgan. Buxoriy bu asarni yaratishda juda ehtiyotkorlik bilan harakat qilgan. Asarga kiritilgan hadislarni 600 ming hadis ichidan tanlab olgan. U kitobida sahihlik mezoniga to'g'ri kelmaydigan hadislarni kiritmagan. Asar qalin bo'lib ketmasligi uchun sahih hadislarning ham bir qismini olmagan. Jami'us Sahihdagi hadislar soni 7275 tadir. 97 ta kitob va 3450 bobdan iborat Jami'us Sahihda keltirilmagan ba'zi hadislar boshqa kitoblarda zikr qilingan. Bir xil ma'nodagi hadislar olib tashlangandan so'ng qolgan hadislar soni 4000 tani tashkil qilgan. Jami'us Sahihda hadislar mavzulariga ko'ra kitoblarga, har bir kitob bir nechta boblarga bo'lingan. Asarga ixtilof qilinmagan hadislar kiritilgan. Ravilarning ishonchliligiga jiddiy e'tibor qaratilgan. Ravilar bir-biriga bog'lanib, birinchi manbaga olib borilgan. Buxoriy hadislarni ba'zi aniq o'lchovlarni qo'llaganidan keyin sahih deb qabul qilgan va unga to'g'ri kelmaydiganlarini qabul qilmagan. Undan keyin kelgan ulamolar ana shu mezonlarni qo'llash orqali sahih hadislarni zaif va to'qilgan hadislardan ajrata olganlar. Garchi sahih hadis kitoblarini jamlovchilar ko'p bo'lsa-da, ular orasida Buxoriydek puxta yondashganlari bo'lmagan. Hadislarni qabul qilishda o'ziga xos juda tor yo'lda yagona bo'lganligi uning islom ummati orasida alohida obro' va ishonch qozonishiga sabab bo'ldi. Qur'ondan keyingi asosiy manba bo'lgan Buxoriyning sahihi bilan Muslimning asari sahih deb hisoblanadi. Ularning ikkalasi sahihayn deyiladi. Qolgan 4 ta hadis kitobi Sunan, 6 ta hadis kitobining hammasi Kutubu Sitta deb ataladi.